Assalomu alaykum O'zbekiston qo'y bozor kanalining hurmatli obunachilari va biz muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar YouTube ishqibozlari va chorva ishqibozlari. Hurmatli obunachilar, bugun hafta kuniga juma, hammani juma ayyomi bilan tabriklaymiz. Akalar, bugungi video syomkamizda sizlarga akalar dehqon akalarimizdan sizlarga soniyam shunaqa ko'p emas, 5 ta soliq, 1 dona qo'chqorimiz bor ekan akalar, ana shu qo'chqorimiz qo'shilgan ekan, qo'ylar bo'g'ozlangan ekan, mana shular chiroyli qilib syomka qilib narxlarni yozib berishga harakat qilamiz. Kanalimizda mehmonlar bo'lsa albatta o'n tarafda qisqa tajribat bor, bir marta bosib bizga obuna bo'lasizlar. Shunda chiqarib bor ekan, biz kirgiz bor ekan, videolar birinchilarni ko'rishga muyassar bo'lasizlar. Hurmatli obunachilar, likni bosib turinglar, bular narxnomalarni bilib beramiz, dastavkalar qaytarilganini so'rab beramiz. Okay, likni bosgan syomkamizni boshladik. Bahodirjon, tuzimisiz? Charchamayapsizmi? Ishlaringiz yaxshimi? Rahmat. Soni 5 dona. Bitta qo'chqor, ash qo'chqor yurganmi yo endi qo'shdingizmi? Qo'chqor yurgan. Qanchadan beri yurgan? 5-6 oydan beri yuradi. 5-6 oydan beri ichida bitta boqasiz, to'g'rimi? Sonlar, yoshlari qanaqa bu 5-10 sonlar? 3-tadan. 3-tadan tuqqan. 5-10 yoshdan tuqqan, qani? Agar 3-tadan tuqqan sonlarimiz ekan, mana birinchi, ikkinchisi yana. Yelin tashlab qo'ygan. Yaqin bo'lgan. Yelin ham tashlab qo'ygan. Qo'ylar ham. Sonlar lekin chempion ekan. Tumshuq qo'y qarali. Kilolari ham 100 dan baland bo'lsa kerak sonlarda. Kilolardan baland ekan, kelaman. Topqa soliq olaman deganlarga shaxsiy haqqda va shaxsan ham kerak bo'lgan edi. Metrlari yo'q, metrlar bergani. O'lchaganimizda metr chiqqan bo'lganmi? Uzuni 1 metr chiqqan? Uzuni metr chiqqan. 1 metr chiqqan ekan, soliq qo'ydi. Belini ham. Balanni ham ko'ring. Qo'ng'ir qon turadi. Qo'chqordan gap yo'q ekan lekin. Qo'chqor sotasizmi qo'chqordan? Qo'chqor sotamiz. Ya qo'chqor sotasizmi? Qo'chqor bo'yinlardan ham yo'q deydi. Men qo'chqor sotib ketib qoldi. Eslayveris qo'chqordan. 5,5 million. Hozir barakasi bo'ldi, 5,5 millionga bo'ldi. Qo'chqor yana 5,5 millionga sotildi akalar. Prosta hozir biz chiqarib qo'yganimiz sababi mash qo'ydan qochganda, to'g'rimi? Qo'chqordan qochgan. Hammasi birga yurgan, mashinadan qochgan ekan. O'shuning uchun akalar qo'shib chiqarilmayapti. Mana, qonimni qarang. Qo'y keyin orqasini qarang. Yelin. Yelin qatta mana bu yelin tashlab qo'ydi. Qonni ham bo'lsa, ikki tarafga tashlab qo'ydi. Naq to'p. Metro. Mana ichlar. Mana qarang, dastavka qatgacha qilib berasiz seni. Vodiy bo'yla. Vodiy bo'yla. Samarqand taraflarga sen biz kelishilgan holatda bo'ladi. Qilib berish kerakda biz kanalga chiqqan joydan. Birinchi o'sha yerga qo'yib o'tkazaylik, ikkita tuqqan. Xo'p. Qaysi qo'y ikkita tuqqan deyapsiz? Mariyoqdi, chekkada. Bu da chekkada. Ikkita qo'chqor. Chekkada ikki. Ikki marta tuqqan ekan. Nech pul qilib berasiz? 5 10. 5 ta soliq bir joyga. Bir joyga olaman desa 5 milliondan bo'ladi. Qo'chqorlarga arzon bo'libdi. Qo'chqor arzon 5,5 millionga. Mana bu gap yo'q. Siz bilan 5,5 milliondan qilib beraman deyapsizmi? 5,5 million. Kelishadigan joy bormi? O'tib beramiz hozir boshdan. Kanalingizdan to'g'ri serverdan bilasiz. O'zbekiston qo'y bozori. O'tib beramiz. Kelishadigan joy bor, ha? Kelishadigan joy bor. Dastavka Samarqandgacha olib berasiz. Vodiy bo'ylab aqaga kelishilgan holatda bo'ladi. Vodiy bo'ylab aqaga nechta bilan kelishtirib berasiz? 5,5 million endi bular. 5,5 million kelishadigan joyini aytib, bo'ladigan joyini aytsangiz ham mayli. O'tib beramiz endi. Qanchadan o'tib berasiz? Mana shu ikkita tug'iradigan olaman desa 5,5 ga beraman. Ma'lumsin, masalan 5 millionga berib olaman. Hammasini olaman desa 53 dan beraman. 5 dan aylan olaylik hammasini. Ketdi 5 milliondan. Barakangiz olib qo'ying. 5 million so'mdan obunachilar telefon qilsa telefonda gaplashamiz. 5 million so'mdan hammasi bitta joyga ketdi. Bo'lardimi? Baraka. Akalar 5 million so'mdan bir joy ketdi. 5 milliondan beriladigan bittadan layk bosib kelsalar keyin beriladi. 5 million beriladi. Hozirlash qo'yishayapti tashlarim. Akalar savollarga yana kelgan. Haqiqatda yirik savollar ustiga kelsalar aniq olasizlar. 5 million so'mdan go'sh olgan xudo xolasa to'g'ri kelaveradi. Qo'chqorga shu gap yo'q ekan. Qo'chqorni yengil berib turaman. Qo'chqor tug'amiz berib turaman. Aloqa chiqib ko'rasizlar, manzil Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devtex nomini olib turibdi. Kelib bemalol chekib ko'rishlaringiz mumkin. Telefon qilsalar, kelib dastavkasini qilib chiqa oladilar. Sog' bo'ling.